Men o'zimni sevaman. Menga o'zim yo'qadi, endi menga baribir. Kim qanaqa boqadi? Nuqsonlimi, qorami? Yuzim mening yuzimdir. Dunyoda eng chiroyli bitta odam o'zimdir. Qo'lim yupqa va lekin yo'qdan ko'ra shukr bor. Bu dunyoda hech odam emas menday baxtiyor. Gap eshitsam jilmayib, kaltak yesam kulaman. Chap yuzimni ursa o'ngim tutib turaman. Yurak degan qabrga armonimni ko'mganman va ustidan bolamga o'yin tushib berganman. Har tun qarab oynaga deyman, mening g'amim yo'q, men sog'lomman, men zo'rman, tashvishim yo'q, kamim yo'q. Noxushliklar bor, lekin men ulardan qars emas, hech qaysi jonimni tikishimga arzimas. Xomush bo'lar ba'zilar, sochim oqin sanashib, menga esa turibdi ajinlar ham yarashib. Tikan gulguldir, har narsa o'z holicha. Azizlarim, dunyoni qabul qiling boricha. Oson yashay desangiz maslahatim olib oling. O'zingizni ozgina jinnilikka solib oling. Ne kun ko'rsam bariga Alloh rozi, men rozi. Yaratganning qo'lida eng to'g'ri tosh tarozi. Yashashga emas bizni imtihonga tashlab tur. Pirim o'sha kovussiz devona-yu mashrabdir. Ko'ylagimni so'rashsa, to'limni ham beraman. Tikanlarning ichidan lolalarni teraman. Narxi qancha? Olib keling, g'amingizni olaman. Bor pulimga tashvishu kamingizni olaman. G'am so'zidan o'zimga shodlik so'zini yasayman. Men shunaqa o'zimni xursand qilib yashayman.